Ushbu hikoyani menga donishmandlardan biri so'zlab bergan edi. Men bir kuni tush ko'rdim. Tushimda quvnoq va shodon yurgan o'liklar jamoasi va uning ortidan ketayotgan ma'yus otaxonga ko'zim tushdi. Men undan mahsulligini sababini so'radim. Eh, bolam. Alava shod xuram yurganlarga atab, ahllari yaxshiliklar qilib, sadaqalar ulashib turadilar. Mengachi, menga atab esa hech kim sadaqa qilmaydi. Zurriyotingiz yo'qmi? Nega endi? Bor albatta zurriyodim. Uning ishi daryoda. U matolarni yuvib kun kechiradi. Men esa uyqudan uyg'ongach daryo tomon yo'l oldim va u yerda marhumning o'g'lini uchratdim. Matolarni tosh ustiga qo'yib tor-tor deb yuvayotgan edi. Men undan qiziqib so'radim. Bu nima degani? Eh, rizqim torligidan, yetishmovchilikdan noliyapman-da, ota. Vafot etgan otangga atab hech sadaqa berganmisan? Dunyo molidan hech vaqoim bo'lmasa, qanday qilib ularga sadaqa? Arzimagan oddiy narsang bo'lsa ham chiqarib sadaqa qilib yuborgin, bolam. Yigit mening gaplarimdan g'azablanib, chelagidagi suvdan uch cho'mich olib, qirg'oq tomon uloqtirib dedi. Mana shu otamga qilgan sadaqam bo'lsin. Men bundan ortiq narsani sadaqa qila olmayman. Shu kuni men yana o'sha keksa odamni tushimda ko'rdim. U juda masrur va quvnoq edi. Men undan hozir ahvolingiz qanday deb so'radim. O'g'lim menga deb ozgina suv atadi. Suvni menga nafi tegib, g'amimni parchalab yuvib ketdi. So'ngra men yaratgandan o'g'limni halol rizqini keng qilishini so'rab duo qildim. O'g'lingiz quygan suvda sizga ajri va savob keltiradigan hech qanday qimmatbaho narsa bo'lmagan edi-ku. Koshki edi biron bir kishining chanqog'ini qondirgan bo'lsa. O'g'limning oz miqdordagi atagan suvi daryodan chiqib qolgan va oxirgi nafasini olayotgan mittigina baliqchiga yetib borib, uni daryogacha oqizib ketdi. Shunday qilib, ozgina suv hushsiz yotgan baliqchani o'limdan qutqarib qolishiga sababchi bo'lib qoldi. Mana shu o'g'lim tomonidan qilingan xayrligi tufayli yaratgan Alloh meni karomatladi. Men esa yaratgandan iltijo qilib, o'g'limni bu dunyoda ham, oxiratda ham xayrlik bilan rizqlantirishni so'rab duo qildim. Ota-onamiz mehri ular vafotdan so'ng ham davom etaverar ekan. Chunki yaratgan Azza va Jalla ota-onamiz vafot etgandan keyin ham ularning mehri yetib kelishi uchun bir eshikni ochib qo'yishar ekan. Muallif Dilshodbek Azizov, sahifa ijodkorlari Hayotbek 93, Alijon Muzaffarov, Dilshodbek.